Tushunmadim. Ur, ur, nima qarab turibsan? Ur. Maslahatim, bunga tegma. Надо подкачаться, надо, надо подкачаться. Надо подкачаться. Meni zo'rladi. Assalomu alaykum, amma, keling. Va alaykum assalom. Ayang uyda? Da, uydalar. Tinchlikmanmi? Bo'pti, keyin safar kelaman. Xo'p, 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 uydagilarga salom ayting. Oyi, ammam kelib hech narsa demasdan ketdi. Hech narsa demay ketdi. Aka, bu prichaskaga bir kun vaqtim ketdi. Shuni to'yxonaga kirib borasiz, to'yxona Murodxon bo'lib qoladi. Tushundingizmi? Ya, rahmat aka, baraka toping. I, uni i, do, i, y. Tur aka, bine. Toma, não vai tomar cara. Sabe como funciona? Kes tagilma. Qo'yi, kes tagilma. Fumada que ela vai rebolando, ela vai fumada que ela vai rebolando. Bratan, nimani o'g'irlasang o'g'irla, nimani olsang ol, faqat shuni qo'yib yuborgin, iltimos. Pode é grave. Xotiningni shunchalar yaxshi ko'rasanmi? Bratan, bu xotinim emas, bu yuradigan qizcham. Xotinim kelsa hozir uchovimizni ham o'ldiradi. DJ do baile vai te botar aqui no baile, vai te machucar. Senta pra baixo, de baixo pra cima. Senta Here I come. Oh, here I come. Oh. Qishlog'imiz juda chiroyli edi. Bizni to'choq sigara chekyaptimi? Hozir gavanni chektiraman. O'g'lim, meni chekib qo'yganingiz uchun jazo turini o'zingiz tanlaysiz. O'tgan safar san nima qilganingni esingda? Tamam, kechirma. Beraka. Sabe como funciona? Então joga cavalo. Fumada que ela vai rebolando, ela vai fumada que ela vai rebolando. O'ni. Kar, ko'rding? Anor shoxiga chiqyapti. Hozir bir minutdan qaraman. Bo'ldi, hal qildi. Juda Max chiqmayapti. Yillar sochlariga. Ye, o'ldirib qo'yibdi. Telefoningiz gapirganda siz haqingizda birinchi bo'lib nimani aytib berardi? Sabe como funciona? Então joga cavalo. Fumada que ela vai rebolando, ela vai fumada que ela vai rebolando. Fumada que ela vai rebolando. Bu kechqurun qo'limga yemaydi. Fumada que ela vai rebolando, ela vai fumada que ela vai rebolando. Jonim, senga syurpriz tayyorlab qo'yuvdim. Rahmat, meni ham sizga syurprizim bu. Então joga cavalo. Fumada que ela vai rebolando, ela vai fumada que ela vai rebolando.